$1. Mana bu inson bundan 8 yil avval hech bo'lmaganda bor yo'g'i 1 dollarga Bitcoin sotib olishni hammaga maslahat bergan. Video qo'yilgan paytga e'tibor bering. Roppa-rosa 8 yil oldin. O'sha paytlari Bitcoinning narxi taxminan $400 edi, ko'rishingiz mumkin. Hozir esa Bitcoinning narxi $41,680. Agar siz o'sha paytlar, ya'ni 8 yil oldin, bor yo'g'i 1 oylik maoshingizning yarmidan kechib $100 Bitcoin sotib olganingizda, bugun o'sha Bitcoinlarning qiymati $10,000 ortiq bo'lardi. Ko'pchilik aytadi, endi ushbu sohaga investitsiya qilish uchun kechmi deb. Aslo unda emas, do'stlar. Chunki Bitcoinni tushunadigan, kriptovalyuta haqida bilimi bor insonlardan ko'ra, u haqida umuman eshitmagan insonlar juda ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Agar siz ushbu sohani bepul o'rganishni istasangiz, bosh sahifadagi link orqali bizning Telegram kanalimizga obuna bo'ling. U yerdagi yangiliklar, tahlillar hamda video darslar orqali o'z bilimingizni oshiring. Agar ushbu sohani chuqurroq, professional ravishda o'rganib, yuqori daromadga chiqishni xohlasangiz, offline hamda online kurslarimizga qo'shiling.